Bizani manzil Toshkent viloyati Zangiota tumani, Gasniti ko'chasi 1-uy. Klientlarimiz o'zlariga mahsulotlar tanlashyapti mana. Sizlar ham shoshib qolinglar. Assortiment juda ko'p. Yaxshi mahsulotlar tez tugaydi. Aziz aka, bizada mana детский HB ko'ylakchalarimiz bor, Hay brendidan. Так, bular шортики bilan. Объем da kimga kerak bo'lsa, Telegramdan заказ uraverasizlar, chiqazib beramiz mana. Ko'ylakcha, шортик chalari bilan. Размер lari 1 yoshdan 3 yoshgacha, даже 4 yoshgacha ham keladi, katta размер lari. Расцветка lari bor, bemalol murojaat qilsanglar, katta объем da bor. Детский ko'ylakchalar. Buni materiali nima? O'qishini? HB. Mana детский ko'ylakchalarimiz вообще chiroyli mahsulotlar. Bu kilolabmi? Kilolabmi? Nechi pul kilosi? Kiloga 200 ming so'mdan, donasi 32 ming, 33 mingdan chiqyapti. Mana kilolab mahsulotlar. Mana klientlarimiz Kassada очередь даже. Kassada очередь da turishibdi mana. Muhsinaxon, успеть qilyapsizmi? Harakat qilyapmiz. Keyin keling, bizada Sog' женский bo'lsin. Ko'ylaklar ham kelgan. Katta partiyada bular ham har xil. Так, bizada женский ko'ylaklar katta assortiment kelgan. Hozir bular hammasini bitta-bitta обзор. Bu xili ko'pmi? Namuncha bu? Judayam ko'p mana. Ichkariga kirib ketyapsiz. Tushib ketdi naryoqda bittasi даже. Keling shoshgandan. Mana bunaqa uzun ko'ylaklarimiz ham bor. Keyin mana paplindan ko'ylak lozimlar bor, bu lozimlari bilan. Размер lari ham 52, 54 gacha bor. Bemalol murojaat qilaveradi klientlarimiz. Так, keyin bizada abayalar bor mana. Shimlari bilan bu ham hammasi. Двойка lar. Двойка abayalar. Assortiment ko'p judayam. Telegram gruppaga hammasini joylaganmiz. Voy, mana bu Ranglari 3D bilan. Variant ekanmi? Ranglari bilan 3D variantlarimiz ham bor. Ranglari Chiroyli bilan narsa ekan. Joylaganmiz, размер lari Bular bilan, hammasi narxlari bilan. ko'ylaklar. Hammasi ko'ylaklar. Bular nechi pul? Narxlari bor Telegram Narxlari kanalida. 55 ming so'mdan 120 ming so'mgacha. И 150 mingligi ham bor. Abayalarimiz Instagram, 150 ming. Telegramga a'zo bo'lib, shu yerda ko'rib olishsa bo'ladi. 55 mingdan ko'ylak lozimlarimiz boshlanadi narxlari. Ha. Keyin futbolkalarimiz bor, mana eksport variantda. Futbolkalar ko'rsating. Вообще chiroyli Judayam narsa chiroyli. kelibdi-ku mana. Donasi 18 ming so'mdan chiqyapti. Kiloga 150 ming so'mdan, размер lari 2XL gacha bor. Materiali Lycra. Mana yozlik futbolkalarimiz ayollarimiz uchun, opa singillarimiz uchun. Mahsulot juda sifatli mahsulot, ranglari bor ekan mana. Pijamalarimiz ham katta объем da постельный bor. Bularni ham bitta ko'rsatib borsangiz, mana hozir Ko'ylakchalarimiz yana qizlarimizga. Eksportga chiqib ketyapti bular Rossiyaga, klientimizga Ha. Заказ. Ayollarimiz uchun, opa singillarimiz uchun Pijamalar. Chiroyli pijamalarimiz, ya'ni двойка lar. Mana hozir Rossiyaga заказ ketyapti mana. Tezroq aloqaga chiqinglar. Sifatli O'zbekistonda trikotaj mahsulotlari kimga kerak bo'lsa, do'konlari borlar uchun, savdolari borlar uchun aloqaga tezroq chiqinglar. Kelib o'tirishinglar shart emas. Muhsina qizimiz borlar. Ularga aloqaga chiqsanglar, доставка qilib chiqarib yuboradilar manzilga. Futbolkalar bor. Mana расцветка larni ko'rsating klientlarimizga. 16 ming so'mdan 18 ming so'mgacha chiqyapti donasi. Скидка da nimalaringiz bor? Mana kiloga 80 ming so'mdan qilib qo'ydik. Futbolka, шортик lar. Buni размер i 3 yoshdan boshlanadi, даже 15-16 yoshgacha размер liklari ham bor. Kilosi 80 ming so'mdan. Ну, размер iga qarab dona narxi har xil chiqadi. Aziz aka, bizadagi 55 ming so'mdan mana shimlari bilan двойка larimiz bor ayol qizlarimiz uchun. Размер lari 46 dan 54 gacha bemalol keladi. Объем da заказ qilishsa ham bo'ladi. Donasi 55 ming so'mdan chiqyapti. Tepa past двойка. To'rt xil расцветка si bor.